Aşaba TV kanalı. Bugün yonginamda xushomad qilib yurganlar aslida tuzum totguncha men ham sirim bermay yuraman kulib bilaman hammasi ish bitguncha yetti yot begona jigardek go'yo ishagi bir loydan kechib o'tguncha g'ibatlar yuragim tiladi goho bilaman hammasi ish bitguncha bilaman yonimda yaqinlarim bor yiqilsam qo'lini tutguvchi ancha soxta do'stlarimdan chekaman azor bilaman hammasi ish bitguncha gado yolg'on yig'lab tilanib yurar cho'ntagi chaqaga to'lib toshguncha ammo shundaylar bor gadodan battar bilaman hammasi ishi bitguncha qayerga qaramay turli mishmishlar gap so'zlar egasini topib yetguncha yo'ldan ozdirdi deb shaytonga to'nkar bilaman hammasi ishi bitguncha shukurki boshimda ota-onam bor ularni madh etay so'zim yetguncha bir tomonda soxta yaqinlarim bor bilaman hammasi ishi bitguncha tangrim qo'llab tursa hali men albat zo'r hofiz bo'laman ko'zim yetguncha mashhurligim kibrga yo'ymanglar faqat bilaman hammasi ishi bitguncha bilaman hammasi ishi bitguncha.